Плитка chilarimizga лайфхак. Endi balkim ba'zilar qilar, ba'zilar qilmaydi. Men shuni o'zim o'ylab topganman. Alloh dilimga solgani shu. Men mana bu yerda o'chkab yurmayman, metrlab, haligi xitoyliklarning apparatlarini qo'yib, bunga chizib yurmayman. Shunday to'rala burchagiga loy surkayman mana. Клей dan, mana клей dan surkayman. Surkab turib, mana плитка ni bu yerda ikkitani o'lchash kerak. Boshingiz gangib g'ovlab ketasiz, shuning uchun. Mana shuni shunday qo'yaman, mana. Xo'p, ikkala chekkasini tenglab olamiz. Keyin shunday devorga bosaman. Bosganimdan keyin mana плитка ning orqasi. Orqa tarafidan mana shunaqa iz qoladi. Shu izni teshasiz коронка da. Плитка ning коронка sida teshiladi. Haligi xato qilsangiz 1 millimetr, 1,5 millimetr, 2 millimetrga bormaydi, 1,5 millimetr yoqqa bu yoqqa jilishi mumkin. Yana shu плитка ning коронка si bilan teshib yuborish mumkin. Mana buni oxirigacha bu tarafdan teshilmaydi. Плитка ni oxirigacha teshilmaydi. Mana yerda o'qi bor, o'q teshib chiqishi bilan narigi tarafdan davom ettiriladi. Haqiqiy лицевой tarafdan davom ettiriladi. Bu yoqdan teshib boriladi, o'q teshib chiqadi narigi tarafdan, keyin плитка ni лицевой tarafini teshib chiqishi bilan bu tarafdan teshadi. Shunda mana shu коронка ga, подрезальник ka точный teshigiga to'g'ri keladi.